Assalomu alaykum bozorbon YouTube kanali tomoshabinlari. Ko'plab yurtdoshlarimizning talab va takliflariga binoan biz Andijon Trikotaj bozorida qurilish materiallari narxlari bilan tanishgani keldik. Qani bo'lmasam ketdik qurilish materiallari narxlari bilan tanishamiz. Akishpularimiz qanaqa qaysilari? Bonus qanaqa? Shipularimiz aka 6 xil yetti xil turidan bor. Namangan bonus degani bor aka. Nechta narxi? Namangan bonusda 45 ming so'm qilib beramiz. Keyin Namanganda biri bor. Namangan birini 43 ming so'm qilib beramiz aka. Keyin Quvasoy zavodimiz bor. Quvasoy zavodlari 44 ming so'm beryapti. Qo'qonning 2 xil turidan bor. Qo'qonda Dalina Grand degani bor, 45 ming so'm. Qo'qon shipirimiz bor, 46 ming so'm. Keyin qaysini kafolati qancha? Bularda o'zi ishlab chiqaruvchi kafolat beradimi? Kafolat beradi albatta. O'zi aslida shipirga 1 yil yetadi o'zi. Bitta yomg'irda yozgi kunida bitta yomg'irda bilinadi. Bor-bor yo'q yo'q bo'ladi. 3 yilgacha garantiya yozib bera olamiz aka. Keyin Farg'onani Grand Lux degan shipirimiz bor. U ham nihoyatda xizmati zo'r aka. Ularni 45 ming so'm beryapsiz. Tushunarli. Manzilni va telefon raqamini aytib qo'yasiz? Xo'p, manzillarimiz Trikotaj Shinam qurilish bozori, 56-inchi do'kon. Telefon raqamlarimiz 95 lik kodi bilan 066 27 27. Doimiy bo'ladi? Doimiy bo'ladi, xudo xolasa. Rahmat katta. Xo'p, sog' bo'linglar. Razmeri qanaqa aka buni? 14x33. Bu starapilamiz 14x33, 6 metrlik. Narxi nech? 105 ming so'm aytilyapti narxi. Bunisi qanaqa aka? 11x3.5, 6 metrlik. Shuningdek, narxi nech bu? 90 ming so'm. Bu rekalarimiz 3.5ga 4.5, narxi esa 6200 so'm. Bu poliklarimiz 4 metrlik, 15x2 santimetr. Narxi nech bu? 55 ming so'm. Bu starapilalarimiz ham 4.5, 4 metrlik, 11x32. 60 ming so'm. Bu starapilalarimiz xuddi shuningdek 4 metrlik 14x3.5 70 ming so'm. Shpontli pollarimiz 11.5x2 narxi 45 ming so'm. 9.5x2. Bunisi 9.5x2 razmeri 35 ming so'm. 35 ming so'm 4 metrlik. Bu lagalilarimiz qancha ekan? 11x32lik listvak 72 ming so'm narxi aytilyapti. Bularimiz 24x11.5 4 metrlik narxi 55 ming. 55 ming so'm. Bularimiz ham bir xil. Bu kichkinamiz qanaqa ekan? 9.5x2.5 narxi 47 ming so'm. Bularimiz kichkinasi qanaqa ekan? 8.5x1.9 4 metrlik 32 ming so'm. Rekalarimiz qanaqa bo'lyapti aka tepadagilar? Bunisi 3.5 ming so'm. Bu rekalarimiz metri 3.5 ming so'm, bunisi esa 4.5 ming so'm. Bu pollik taxtalarimiz esa 70 ming so'm. Bu rekalar qanaqa ekan aka? Razmeri qanaqa? Aha, razmeri 5x3. Bu rekalarimizni razmeri 5x3.5, metri 6 ming so'm. Telefon raqamingizni aytib qo'yasiz? 90 kodi bilan 919 47 77 raqamlariga telefon qilib, bu taxtalarni xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Aka rahmat, charchamang. Qadrdonlar, biz Soy bozoridagi yosh narxlar bilan tanishishda davom etamiz. Bu shifer drekasi nechi pul va razmeri qanaqa? Bu razmeri 4.5x3.5, 6 metrlik. Uni razmerini 6400 so'mdan beryapmiz metrini. Metr 6400 so'm. Metr 6400 so'm. Bu qanaqa ekan starapilalarimiz 6 metrligi? 6 metrlik bular 11x3.5 bo'ladi bular. Bularni 89 ming so'mdan beryapmiz. 89 ming so'm. Donasi 89 ming so'm. Bu 4 metrli starapilalarimiz razmeri qanaqa va
narx qancha? Bu 4 metrli staropollar ko'proq lagagan beryapmiz ularda. 11 ga 4 bo'ladi razmeri. 75 ming so'mdan beryapmiz ularda. Bunimiz nimaga ishlanadi va razmeri qanaqa? Bu razmeri 7 ga 4 ko'proq peregorodkaga beryapmiz ularda. Uzuni 4 metr bo'ladi. Holati yaxshi sasma bo'ladi. Donasini 53 ming so'mdan berdik. Metraj 12 ming so'mdan to'g'ri kelsa kerak. Bular shipre ekamiz. Shipre eka 5.5 ga 3.5 bo'ladi. Bo'ladi, baquvvatroq bo'ladi holati. Uzuni 6 metr. Metrini 7500 so'mdan berdik bularni. Tushunarli. Bu lagerlarimiz ko'proq lagerga beryapmiz, holda tagiga. Razmeri 14 ga 4 bo'ladi. Holati sasna bo'ladi, uzuni 4 metrlik. Donasini shu 100 ming so'mdan berdik bular. Tushunarli. Bu tepadagi polilarimiz qanaqa ekan aka? Tepadagilar shlipkalarimiz 10 ga 2 bular. 10 ga 2 donasini bularda 35 ming so'm. 34 ming so'mdan ham berdik bularni. Yonidagi qanaqa? Yonidagi shlipkamiz 7 ga 2. Ular donasini 25 ming so'mdan berdik. Holati 4 metr bo'ladi ikkovini ham. Tepadagi yonidagi peregorodka bo'lsa kerak. Mana uni 360 bu. Mana shu bilan bitta narsa. Tushunarli. Bu shifrekalarimiz qanaqa ekan? Bular shifrekamiz 4.5 ga 4, uzuni 4 metr, metrini 8300 so'mdan berdik uni. Yonidagi 4.5 ga 3. Bu ham shifreka. Buni 6300 so'mdan berdik. Bu ham 4 metr zavod qoldi. Manzil qayerda? Manzil telefon raqam. Trikotaj bozori. 103-chi do'kon. Nomerlarimiz 90li 548 3208. Rahmat katta aka charchama. Sizga o'sha narxlar bilan tanishda davom etamiz. Usta aka, bu xorilligimiz razmeri qanaqa ekan va narx qanaqa? Bular aka 19 ga 9li. Peshxori deyiladi. 6 metr uzuni. Materiali sasna narsa aka, 100% sasna narsa. Shu katta tomlarga, to'sinlar oralariga berdik buni. Narxi necha pul? Uni narxi aka, hozirgi kunda 540 ming so'm sotyapmiz buni. 6 metrligini. 6 metrligini. Bu 4 metrlik staropollarimiz qanaqa ekan? 4 metrliklar bular zavod aka, buni chastnisi ham bor. Zavod aka 65 ming so'm. Razmeri qanaqa? Razmeri aka 33 ga 11 ga kelgan. 33 ga 11 ga kelgan, 35 ko'rsatadi, 3.5 ko'rsatadi. 65 ming so'm chamlarini qilib beramiz xudo xolasa. Bularimiz qanaqa ekan aka? Bu 4 metrlik, bu 6 metrlik. Bu 6 metrlik. Buni 6 metrligi aka 208 ga 12. 208 ga 12, shlipkali bular. Tushunarli. Bular staropolli. Bularni aka 85 ming so'mdan beryapmiz. Bu staropollarimiz 6 metrlik. Bular staropolli 6 metrlik. Narx qanaqa? Bularni aka 14 ga 33 ga kelgan bular. 112 ming so'mda 110 ming so'mdan qilib beryapmiz bularni. Tushunarli. 6 metrlik sasna narsa bu ham aka, zavod. Buni chastnisi ham bor buni. Chastnisi ham bor. Bunimiz qanaqa ekan? 4 metrlik. Buni 4 metrligi. Bu 4 metrlik. Narx qanaqa? Bu 4 metrliklarimiz aka 75 ming so'mlar qaytib 72 mingdan qilib beryapmiz bularni. Tushunarli. Bu 6 metrlik materiallarimiz qanaqa chunki? Bu 6 metrliklarimiz aka mana uni nimasi? Chastniga. Birinchi ko'rsatganimiz. Narxida farqi bormi? Narxida farqi bor aka. Qanaqa narx uni? Buniki aka 10 ming so'm farq qiladi ikkalasida. 100 ming so'mdan qilib bera olamiz buni aka. Tushunarli. O'zi holatida ham ko'rib turibdi u, nimalik. Lekin holati quruq. Quruq. Bularimiz staropollar. Bular staropollar. Birinchi ko'rgan 11ligimizni davom aka, boshqa pachka bu. Boshqa pachka. Kattaroq pachka, Sizlardan bu yo'q? Bu ham menga kechdi. Tushunarli. Do'konda manzilni aytasiz va yo'q, tepadagi materiallarimiz haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz. Tepadagilar shipreka aka. Shlipka. Mana onalarni ham olaveraman aka. Bu xorlarimiz. Bular 9 ga 9 aka. Bular 9 ga 9 brus. Quruq 100%. 210 ming, 215 ming sotyapmiz buni aka. 210 ming so'mdan qilib beramiz aka, ulgurji oladigan bo'lsa. Ulonaga 215 ming so'mdan. Bu staropollarimiz. Bu staropolliklar aka katta tomlarga, orasi to'sindi, orasi katta tomlarga. O'lchami qanaqa? Eni qalinligi 4.2, eni 14 aka. Eni 14. 165 ming so'm narxi. 160 mingdan qilib beryapmiz buni. Tushunarli. Bozor holatida. Tepadagi tepadagilar qonliklar.
Bunlar aka 14 ga 2 lik. Ha 14 ga 2 lik. Uzunligi? Uzunligi 4 metr. Uzunligi 4 metr. Narxi qanaqa? Narxi aka 53 ming so'm, 52 ming so'mdan sotyapmiz bularni. Ha, bu poliglarimiz qanaqa ekan? Bular bulardan omestadan bo'ladi, bular astatka narsalar. Bo'l, tushunarli. Ha, bu bular toza poliglar bular aka. Bular toza aka. Ha, toza yog'ochdan ochiladi bular. Qalinligi 2-2-2-1 qolgan, shpuntdan kelgan. Ha, 38 ming 40 ming so'm sotilyapti bular aka. 40 ming so'm narxi aytilib 38 mingdan qilib beryapmiz bular. Tushunarli. Ha, shpirdeklarimiz qanaqa ekan aka? Shpirdek emas, bular gipsokardonniki aka. Gipsokardonniki. Ha. Tushunarli. Shpirdekamiz mana bu aka. Hozir. Gipsokardon rekasi qanaqa? Bu eng katta razmer aka. N5 qalinligi 22 lik narsa aka. Uzunligi qanaqa? Uzunligi 4 metrlik. Aha, 4 metrlik. Narxi qanaqa bo'lyapti? Bularni narxini aka 5,5 ming so'mdan beryapmiz. Ha, 5,5 ming so'mdan beryapti. Ha, shpirlik rekalarimiz qayerda? Shpirlikalar aka 4,5 ga 3,5. Hozir menda tugab qoldi. Qo'shniniki bor. Mana. Ularni qanchadan sotyapsizlar? Bularni aka 7,5 ming so'mdan beryapmiz. Aha, 7. Bu to'liqroq razmerdagi. Endi 4,5 ga 3,5 qoladigani bor, 14 da ko'rsatdim-ku. Ashuni 3 ga bo'linadi arrada. Tushunarli. Shunda 4,5 ga 3,5 qoladi. Tushunarli. Telefon raqamini aytib qo'yasiz. 97 li 229 10 00.